Bemorimiz 26 yosh. Shikoyati burundan qiynalib nafas olishiga va bosh og'rig'i va o'ng quloqda eshik pasayishiga. Tekshirib ko'rilganda burun to'siq qiyshiqligi va adenoid vegetatsiyasi ikkinchi darajada va o'ng yuqori jag' bo'shlig'ida surunkali yiring, qotib qolgan yiring aniqlandi va o'ng quloqda suyuqlik, eksudat. To'rtta operatsiya bitta turibdi, bajaramiz inshaalloh. Chap yuqori jag' bo'shlig'i kista, mana suyuqlik chiqdi ichidan. Yiring bor, bor, tortib oldik yiringini. Hozir mana kista qoplarini tozalab tashlaymiz. Xudo xohlasa, bemorimizni bosh og'riqdan xalos bo'ladi. Yuqori jag' bo'shlig'ini tozaladik. Kistadan, yiringdan hozir ko'rsataman sizlarga. Mana o'sha bo'shliq. Toza o'tiribdi mana. Uchta katta-katta kista bor edi, olib tashladik. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ldi. Mana, aziz obunachilar, operatsiyamizni yakunladik. Ko'rdinglar, biroz murakkab bo'ldi. Burun to'sig'ini to'g'irlash. Adenoid vegetatsiyasi 26 yoshli bolalarda uni oldik va o'ng yuqori jag' bo'shlig'idan uchta katta-katta kista oldik va yiring, qotib qolgan yiringni olib tashladik. Xudo xohlasa, bemorimiz bosh og'riqdan xalos bo'ladi, burundan erkin nafas oladi va eshitish yaxshilanadi. Kuningiz xayrli o'tsin, salomat bo'ling.